2 million 900 mingdan ketadi bunisi, ko'rsatib qo'ydi. 2 million 900. Issiq havoni issiqligi uchun tez-tez Miya qilaylik qizyapti, videoda. demak. Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari, Sardorbek uz kanalining obunachilari, akalar, qo'ydi zo'rudan kelganmiz. Подписка qilib, like bosib, kommentariyalarni portlatib turinglar. Eng arzonini biz qo'yamiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. To'xtat bir. Bittadan like bosib turasiz. Hafta kunini aytib o'tadigan bo'lsak aka. Manzilimiz Namangan viloyat, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida boshladik akalar. Hafta kunini aytib o'tadigan bo'lsak, payshanba 2026-yil 25-iyun akalar. Bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Arzoncha optim o'sha Muslimbek akamizda xonadonidamiz. Muslimbek aka, aka inshaalloh narx sindirmasangiz chiqarish kerak yo'q aka. Narxni sindiraman, xudo xolasa. Narxni вообще sindirib tashlayman. Narx sindirib berasiz. Ha, inshaalloh. Nechi partiya bugungi endi? Bugun 4 partiya chiqarib beramiz. Zo'r-zo'r qilib, xudo xolasa, yengil-yengil qilib olgan odam o'ta maza qilib yuboradi inshaalloh. 4 partiya, xudo xolasa. 4 Boshiga partiya. Qanaqa ekan bular aka? 3 dona ekan, 3 dona sonlari. To'g'liqqa o'tgan bu qo'ylarimiz, xudo xolasa. 3 dona sovliq. Ha, sovliq Mashalloh. To'g'liqqa o'tib qolgan bular. Sovliq. Bir Kuzda, xudo xolasa, mana sovuq tushganda qamatib. Muslimbek aka, demak, kuziga qo'chqor qo'shsa bo'lar Ha, bularga. Sentyabrda, xudo xolasa, sentyabr, oktyabrda, xudo xolasa, qochib qoladi bular. Qochib qoladi bular. Ha, qochib qoladi. Inshaalloh. Bu dastlabki xizmatlarni boshida aytamiz aka, videoni oxirigacha ketaveradi. Ha, xudo xolasa, O'zbekiston bo'ylab доставка mizda доставка ni qilib beramiz, xudo xolasa. Доставка si O'zbekiston bo'ylab, ha. Ha. Narxichi aka buni? Narxini boru, Sardorbek, biz 4,5, 44 demaymiz. Yo'lida qilib aytaman. Yengil bitta sindiringchi. 4 million 200 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab. 4 million 200 ming so'mdan. Barakasini bersin. Telefon qilishsin, uchovini bitta yerga olaman desin, o'tib ham beraman. Ozgina hayrasi ham bor. Ha? Hayrisi ham bor. To'g'liqqa o'tib qolgan bu qo'yimiz. Bo'ylari 70 75. Bo'ylari 70 75 akalar. Qo'chqor qo'shgan inshaalloh sentyabrda bo'laveradi. Mashalloh, To'xtab. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga o'ta ham kelishgan variantlaridan. Muslimbek aka, bular qanaqa qo'chqor sovliq? 3 ta qo'chqor, 2 ta sovliq bu. 3 ta qo'chqor, 2 ta sovliq. Yosh oyliklari qanaqa ekan bularni? Aytolmayman. Yosh oyliklari qanaqa ekan Muslimbek aka bularni endi? Bular 4 oylik, 5 oylik. 4 oylik, 5 oylik. 4 oy, 5 Mashalloh. Oylik qo'zilar. O bitta mana sovliq ekan ha. Ha, Bitta sovliq. buni sovliq, Bitta mana bitta orqadagi. mana sovliq ekan ha. Dumba Ko'ka. boshlarini ko'ryapsiz, uka. Ha, qo'chqor qiynalmaydigan variantidan ekan akalar. Bo'ylari taxminan necha ekan aka bularni endi? 70 ta, xudo xolasa. 70. Inshaalloh 70. 70. Narxini Bitta mana bu kichkina kichkinasi bor. Bitta mana shu bitta kichkina Bitta joni kichkinarog'i kichkinasi bor bor. Ekan. Akalar, yuzlari tiniqligini qaranglar, e'tibor berib qo'yinglar. Toza hisori inshaalloh. Birga bir desa ham bo'laveradi. Tozasi emas, u birga bir. Muslim aka, bu narxini necha pul qo'yamiz endi biz obunachilarga? Sardor uka, seni obunachilaringga bor-u, o'ta gapiraman. Bitta, давай. Yana gapiraman. O'zbekiston bo'ylab 3 million 300 mingdan ketaveradi. 3 million 300. 3 million 300 mingdan. Realini. Sizni obunachilaringiz telefon qilsa, Sardor uka, o'tib beraman. Yana hayrisi ham bor, Xayri ha? ham bor. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, mashina 4 million ham sotilyapti. Sardor uka, obunachimizga shokolad rangida olib kelib qo'yganman. Puli ham shokolad. Puli ham shokolad ha. Voy mashalloh, hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga shokolad rangidan qanaqa sovliq qo'chqor? Beshovi ham sovliq. Beshalasi ham sovliq. Mashalloh, hurmatli obunachilar. Bittadan like tirslatib bostiringlar. Yeb Sifatini, sifati zo'r, ta buni o'zi. Haqiqiy akalar, bolani o'ta ham zo'r beraveradi. Bu endi yeb ichishlariga qanaqa aka buni? 10 kun. 10 kun garantiya demak, 10 ha? Kun garantiya. Sog'lom qo'ylar. Bo'ybasi taxminiy bo'ybasida. 60. 60. Inshaalloh akalar, niyat qilib qo'yinglar. Innamal a'malu binniyya akalar. Amallar niyatlarga bog'liq. 100 ta 200 tadan turishli mana shunday qo'ylardan akalar qo'ralaringizda barchamizga nasib qilsin akalar. Yuzlarini tiniqligini qaranglar. Endi bu narxchi, Muslimbek aka buni? Men qo'y qo'yyapman, O'zbekiston bo'ylab qo'yyapman. Bu ham O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. 3 million 300 demayman. Aha. 3 million 200 demayman. 3 million 150 mingdan ketaveradi. 3 million 150 dan. Narxi o'sha. Barakasini bersin. Yana xayriga o'tib berasiz. Telefon qilsam ishini Yana bitiramiz. Yana xayriga o'tib beradi mana akalar, yeb ichib turibdi. Ulug'ingizga bersangiz baqi yuraveradida akalar mana. Dalaga olib chiqib, bitta qo'liga kitobni berib qolsiz, kitobni o'qib, qo'ydi baqi yurishaveradi. 2 million 900 mingdan ketadi bunisi, ko'rsatib qo'ydi. 2 million 900. Issiq havoni issiqligi uchun tez-tez Miya qilaylik qiziyapti, videoda, yomon demak. Miya qizib ketyapti. Mashalloh, hurmatli obunachilar. Necha oylik endi? 4 oylik, 4,5 oylik, 4 oy, 4 oylikqa beraman men. 4 oylikqa, hurmatli obunachilar. Hoji tog'alarimizni pensiya puliga beradigan narxda. Yeb ichishlariga garantiya. Yeb ichishlariga 10 kun sinovdan o'tkazib olishaveradi. Sinovimdan o'tdi-yu, Aha. ishonmasalar 10 Yana kun. o'tkazib oladi. Ha, 10 kun beraman xudo xohlasa. 2 million 900 dan, hurmatli obunachilar. Muslimbek aka, bugunga shuta endi obunachilarga. Ha, bugunga shu xudo xohlasa. Inshaalloh akalar, like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Videoni oxirigacha ko'rganlarga kattakon rahmat. Biri qo'chqor, biri sovliq. Biri qo'chqor, biri Ha, sovliq. shu aytib ketaylik. Esdan chiqib qolibdi. Buni Hurmatli issiqda obunachilar. juda bo'lyapti. Haqiqat. Xafa bo'lmaysizlar. Bunday video olish ham qiyin emas. Buni video olishga 130 marta harakat qildik. Mana shu o'xshab turibdi akalar. Biri sovliq, biri qo'chqor akalar. Like tarsillatib bosib qo'ying, esdan chiqmasin.